Uning rejasi Mansur ayolidan ajrashsa, Habibani ikkinchi xotin qilib, shahardagi ikki xonali kvartirasiga olib borib qo'yish edi. Ammo Mansurga bu gaplar chivin chaqqanchalik ta'sir o'tkazmas edi. Oradan yillar o'tgach, Mansur taqdir taqozosi bilan ishlagani Rossiyaga ketdi. Nomard Rajabning esa yana yuragida ilon g'imirlay boshladi. Shu paytdan foydalanishga harakat qilib, Habibaning yo'lini ko'p bora boyladi. Ammo Habiba palagi toza insonlarning farzandi edi. U hech qanaqasiga Rajabga bo'y bermadi. Rajabning o'zi tugul, soyasini ham yaqiniga yo'latmadi. Murodi hosil bo'lmagan Rajab eng qabih ishlardan ham toymadi. U odam yollab, o'sha yigitni yarim kechasi devor oshirib, Habibalarning hovlisiga tushirdi. Rajabning rejasiga ko'ra, haligi erkak soxta xushtor rolini o'ynab berishi va to'polon ko'tarilganda evini qilib qochib qolishi kerak edi. Baxtga qarshi, o'sha kuni Habibani akasi olib ketgan edi. Yollanma xushtor qo'lga tushmadi-yu, lekin xonadonda to'polon ko'tarib qochib qoldi. Mansurning ota-onasi va ukalari uni o'g'ri deb o'ylashgan edi. Ammo Rajab quloq boshida suvni qoyilmaqom qilib loyqalata boshladi. U Habibani nomini to'liq bulg'ay olishga erishmagan bo'lsa-da, ammo badbo'y balchiq chaplab tashlashning uddasidan chiqdi. Qishloqda Habiba to'g'risida yaxshi yomon gaplar urchib ketdi. Rossiyadan bir muddatga kelgan Mansurning qulog'iga bu gap so'zlar yetmay qolarmidi? Yetkazilmay qolarmidi? Axir Rajab shu vaziyat yuzaga kelishi uchun hazilakam ter to'kmaganmidi? Rajab manzilga yetishiga bir bahya qolganida Mansur Rossiyaga qaytib ketadigan bo'lib qoldi. Bu xabarni eshitgan Rajab darhol otini qamchilab qolishga urindi. U safar oldidan xayrlashish bahonasida Mansurni choyxonaga chaqirdi. Salom alik, so'rashlar asnosida Rajab Mansurdan "Erkakmisan, o'zingni bir ko'rsat unda" degan iddaolar bilan oq boladan piyolada aylantira boshladi. Mansur umri davomida necha marta ichganini barmoqlari bilan sanab bera olar edi. Muzdek havoda ichiga olov bo'lib kirgan yarimta daqiqalar ichida o'zini ko'rsata boshladi. Yarim soatdan keyin Rajab deganlari Mansurning qo'yniga ilondek o'rmalab kirgancha visirlay boshladi. Bir soatga qolmay Mansur tayyor bo'ldi. Rajab bu safar g'isht qolipdan ko'chishiga aniq ishondi. Fursatni boy bermaslik uchun zudlik bilan Mansurni uyiga uchirtirib olib borib tashladi. Rajab yo'l-yo'lakay nomiga dog' tushgan bunday boridan yo'g'i yaxshi ayolni javobini berish erkak kishi uchun buyuk sharaf ekanligini uqtirib bordi. Mansur kayfda do'stining so'zlarini bo'lmasdan eshitar, ora-sira "Sening gaping gap, og'ayni" deya g'oldirab qo'yardi. Rajabning rejasi amalga oshgan bo'lardi. Agar Mansur Habibani qattiq urib yiqitib yubormaganda. O'shanda Habiba yiqila turib, xontaxtaning qirrasiga chakkasi bilan tushib yorilmaganda. Habibaning o'ng yuz ko'zi o'z qoni bilan bo'yalmaganda. Qonni ko'rgach, Mansurning kayfi bir zumda o'chdi. U qilib qo'ygan ishidan darhol pushaymon bo'la boshladi. Qo'shni xonada voqeaga guvoh bo'lgan Sherzodning xotirasidan bu voqealarning barchasi o'chib ketishi mumkin edi. Agar dadasi ertasi kuni Rossiyaga qaytib ketmaganida. Agar onasi uni o'ng ko'zi ko'karib, shishib, momataloq holida bir so'z demay kuzatib qolmaganida. Agar otasi qilib qo'ygan ishidan pushaymon bo'lgancha og'ir uf tortib, aybdor qiyofada uyini tark etmaganida. Agar otasi ko'chada kutib turgan mashinaga o'tirish oldidan ayoliga mungli nigoh tashlamaganida. Bars qachon otasini eslasa, ko'z o'ngida o'sha oxirgi mungli nigohi gavdalanadi. Chunki bir haftadan keyin Rossiyadan shum xabar keldi. Mansur o'zi ishlayotgan joyda 7-qavatdagi havozadan yiqilib olamdan o'tibdi.
Endigina qovog'ining ko'kargani tarqagan Habibaning o'g'li osmonni tutganda o'shanda. Endigina bu safargi harakatim ham o'xshamadi, deya hafsalasib bir bo'lgan Rajabning paytavasiga qaytadan qurt tushganda o'shanda. Ammo Rajab chuchvarani xom sanagan edi. Singlisining shaniga turli ig'volar uchib boshlagandan xabardor bo'lgan hamiyatli akalar uning iddasi o'tishi bilan o'z uylariga olib ketdilar. Mansurning ota-onasi nechog'lik ko'ngillari buzilmasin, chiroyi boshiga balo bo'lgan kelinlarga javob berishdan boshqa ilojlari qolmagan edi. Zero beva ayolning shanidek nozik masala qarshisida ular ham ojiz qolgandilar. Qaynota ham, qaynona ham yig'lay-yig'lay kelin va nabirasini kuzatar ekanlar, o'g'illari Mansurdan qolgan yolg'iz yodgor Sherzodga tegishli uy-joy hamisha uniki bo'lishini qayta-qayta ta'kidlar edilar. Shaharda Rajabning qo'li Habibaga yetmadi. To'g'rirog'i tishi o'tmadi. Rajab yuvosh Mansurni yengishning ustidan chiqqan bo'lardi-yu, ammo singilning shanini har narsadan ustun qo'yuvchi ikki akaning yuzidan xatlab o'tishga qurbi yetmadi. Vaqt kelib, akalar birin-ketin olamdan o'tganda, Rajab uchun Habibaga yetishish rag'bati allaqachon so'nib bo'lgan edi. Bosh shularni eslar ekan, qanday qilib qizga ro'para bo'lganini sezmay qoldi. Qizga ko'zi tushgan Bars dastlab dovdirab qoldi. Qiz juda ham chiroyli va shu bilan birga juda yosh edi. Bars dastlab qizning katta-katta shahlo ko'zlariga tikildi. Uzun qayrilma serkiplik ko'zlar o'ziga tap tortmay, nafrat bilan tikilib turishini ko'rib kulgisi qistadi. Qizaloq. Bars ham qizni biroz qo'rqitgisi keldimi? Yoki shahdini bukmoqchi bo'ldimi? Unga qattiq tikildi. U boshida ahamiyat bermagan narsa qizning o'ng labi ustida qo'ngan moshdan kichikroq holga ko'zi tushdi va birdan bo'shashdi. Onasi Habibada ham xuddi shu yerida shunaqa hol bor edi. Bars bir zum o'zini yo'qotib qo'ygan bo'lsa-da, darhol o'ziga keldi. "Oppoq qiz," dedi u to'g'ridagi kresloga xotirjam cho'kar ekan. "Uvolingiz bizni tutishi aniq bo'larmidi? Balki sizni qutqarib qolmaganimizda." Qizning bir tekis terilgandek qayrilma qoshlari chimirildi. Oppoq yuzlariga qizillik yugurdi. Shu turishida u musavvirlar tasavvur qilib chizadigan pari qizlarga o'xshab ketardi. "Tushunmadim," dedi qiz ko'zi bilan savolomuz boqqanicha. "Siz nimani nazarda tutyapsiz?" "Nimaniyam nazarda tutardim. Qovun sizga kim bo'ladi?" Bars shunday dedi-yu, birdan qiz qovun degan laqabli odamni tanimasligi mumkinligini chamaladi. Shu sababli lochindan aniqlashtirib qolgan ismni esladi. "Mabodo chap qoshida tirtig'i bor Sayfa ismli yigitni tanimaysizmi?" Qiz Sayfani darhol tanidi. Axir har qaysi Sayfaning ham chap qoshida tirtig'i bo'lavermaydi-da. "Taniyman," dedi qiz qo'llari musht bo'lib tugulgancha. "Nima, siz uning odami bo'lasizmi?" Bars o'zini kulgidan zo'rg'a bosdi. "Ey qizi, boyatdan beri tanbur chertyapmanmi? Biz bo'lmasak Sayfi sizni allaqachon..." Qiz nimanidir anglagandek bo'ldi. U mahallamizning yigiti. Menga sovchi qo'yaverib..." Qiz bo'shashgancha gapini davom ettira boshladi. Uydagilarning jonidan to'ydirib yuborgandi. Oxirgisida odamlarning yonlariga o'zi kelib har xil gaplarni gapiribdi. "Afrozani boshimda ko'tarib yuraman, baxtli qilaman, mana ko'rasiz," deganga o'xshash. Odamlarning jahllari chiqib turgan ekan, unga baqirib beribdilar. "Itga ham ket desa ketadi. Sen qanaqa gap o'qmas bolasan. Qizim endigina 17 ga kirdi. Hali beri uzatmayman degan gapni tushunasanmi? Ammo ko'ngling xotirjam bo'lsin. Uni uzatgan taqdirimda ham kuyov sen bo'lmaysan," debdilar. "Men o'sha kuni uyimizning boloxonasidan turib Sayfa akaning, hali qarab turing, qizingizni yalinib o'zingiz menga olib kelib berasiz," deb baqirib chiqib ketayotganligini eshitgandim. Qiz xursindi.
Bars unga sinchkovlik bilan termildi. Demak, yoshingiz 17-da, ismingiz Afroza ekanda. Ismingiz kam uchraydi shekilli. Eshitmagan ekanman. Ma'nosi nima? Ma'nosi ko'p. Chiroyli, yorqin, shuladar, munavvar, maftunkor. Buvim kitob ko'rib qo'ygan ekanlar. Keyinchalik ismimning kelib chiqish manbasi fors tojikcha ekanligini bilganman. Qiz Barsni o'ziga yaqin olib gapirishni boshlagandi. O'zingizni kichik aka, ismingiz nima? Yigit qizning savoliga juda o'rganib qolgan. Bars degan javobni birdaniga berib yuborishdan arang o'zini tiyib qoldi. Uning o'rniga Sherzod men ismi, dedi g'urur aralash. Ha, chiroyli ismingiz bor ekan. Sherlar zotidan degan ma'noni bildirsa kerak-da. Sherzod bu safar javob o'rniga mavzuni boshqa tarafga burdi.